Do'stlar, sizning uyingizda yoki sizning hududingizda internet umuman ishlamaydimi? Yoki bo'lmasa internet sifati juda ham pastmi? Unda bizning xizmatlarimizdan foydalaning. Tepadagi manzil orqali o'tib, videodan to'liq ma'lumot oling. Undan keyin ekrandagi raqamlar orqali bizlarga murojaat qilishingiz mumkin. Xizmat narxi albatta pullik. Gentra saroyiga obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi. Kapot ochiq. Kapotda bir ko'rsatib tursam anagi motorlar ko'rinishi hava tomonimiz. Pozitsiya nechchi aka? 2. 2-chi pozitsiya. Xo'p, kraskalari kraska yo'q ekan. Petnolarchi? Yo'q, bamperda bor, oldorda. Petno yo'q ekan. Oldorqa bamperda, hozirroq petno va kraska ham bor ekan. Va balonlari ko'rinishlari mana shu holatda. Balon hozircha ish beradi, lekin almashtirish kerak yaqin o'rtada. Salonda ichki ko'rinishini ko'rsataman. Salonga mana polik tashlangan, ichi hol qilingan. Probegi qancha ekan aka? Probeg. 97 ming probeg ekan. Audio sistemalar o'ziniki, hamma tomon bar qo'yilgan mana. 97 mi 197? 97 ning o'zi. To'g'ri eshitib qanday? Chumka bo'lganmi yo'qmi? Chumka bo'lmagan deyapti. Rangini mana ko'rib turibsizlar. Orqani ochoring. Orqa metami? Ha, meta o'rnatilgan mana. Temir metan gaz balonlari. Mana ko'rib turibsizlar, zapaskalari ham bo'ladi. Hozircha ish beradi. Orqada chirigan hech qanday joylari yo'q. Hamma tomon zo'r turibdi. Narxi 80 dedingizmi? 80 aytilyapti. 80 aytilyapti. Savdo qancha bo'ldi? 75. 75 savdo bo'ldi. Qanchaga beradi? Telefon nomerni o'zingiz bosib, 76-77 bo'lsa berasizmi? 76-77 ga kelishda bo'ladi. Barter variant? Yo'q. Faqat naqdga. Nomeringizni aytoring. 97 kodi bilan. 843 1513. Boysona? Boyson tumanining avtomashinasi. Bemalol telefon qilib kelishlaringiz mumkin. General qatorida ko'rsatishdan davom etamiz. 2016-yilda ishlab chiqarilgan, 2-pozitsiya. Birinchi pozitsiyadagi Gentra avtomashinasi. Nechta bo'lgan? Birinchi pozitsiya mahalliy o'zingiz uchun. Kapotni ochoring aka. Kapot ko'taringlar xarob. Kapotda hozir motorlarni ko'rsataman. Kapotni ochib. Mana motor ko'rinishi. Motor zavodda turibdi. Ishlab turish ko'rinishi motorda hech qanaqa ovoz yo'q. Hamma tomoni chotki. Kraskasi qanday? Kraskalar toza. Salon ichki ko'rinishini bitta ko'rsatdi. Qolgan ma'lumotlarni keyin yana so'rab bilaveramiz. Salon ichki ko'rinishi mana shunaqa holat. Audio sistema o'ziniki. Konditsionerlari ishlab turibdi. Probeg 41 ming km tashkil etadi. Qolgan orqa tomonlar ko'rinishi mana shu holatda o'ziniki. Chexol polik hamarsa qilingan. Kraska yo'q deysiz vabshe. Kraska vabshe yo'q. Balonlar sakadesh ko'rinatilgan, balon o'zini holati ham normal holatda qalancha ish beradi. Orqa tomonini ko'rinishini ko'rsak, mana zavodskoy metan bilan kelgan. Xo'p, mana choklarni ko'rib tursizlar, hamma tomoni zo'r turibdi. Hamma tomon chotki avtomashina. Narxi qancha bo'lyapti? 91,5 savdo bo'lgan, 91,5 ga berilmagan. Qancha bo'lsa berishini ayt, aka. Shuni 91,5 dan o'tsa beriladi. Yo'q, barterga, variantga yo'q, faqat naqdga. Qayerdagi Jarqo'ron dedingizmi? Jarqo'ron tumani avtomashinasi. Nomeringizni aytoring. 91 kodi bilan. 231 1912 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Yaxshi holatda Spark so'raga obunachilar uchun 2018-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Motor holatlari mana shu holatda ko'rib turibsizlar. Mana oldiga radiator panjarasiga unaqa nikllar yopishtirilgan, hammasi yaltillab turish uchun. 2-chi pozitsiyada pozitsiyasi mana ko'rinishi. Xo'p, ichki salon ko'rinishlarini ham birdan ko'rsatib o'tsam. Sirozi. Salon ichki ko'rinishi mana. Polik tashlangan, mana chexol bo'lgan. Audio sistemalari o'ziniki, mana-ki. Probegi 80 ming dedi-da, 80 ming probeg bo'lgan. Orqa tomonini ko'rinishini hozir yana bitta ko'rsatib o'taman. Orqa tomonlari mana ko'rinishi, hamma tomoni. Metandami bu? 65 talik.
Şumka bögen ha? Şumka bögen? Bögen de iş yaptı. Şumka bana propan de, metan de eken 65 talik metan örnekli. Kraska toza ya hamaca. Kraska 100% toza. Narx kança böldü? 65 milyon narx koyuş yaptı. Savdası böldü mü yok mu? Kança böldü yaptı? 58 böldü. 58. Kança böldü beriş mi yaptı? 60. 60 böldü beri oraladık. Barter variant? Yok. Fakat nakke. Termiz avtomajna. Nömer izle tori? 99 kodu ulan. 719. 65 rakamiga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Lafet seriyaga obunachilarimiz uchun 1.8 motor 2010 yilda ishlab chiqarilgan Lafet avtomashinasi. Motorlar ko'rinishi mana, 4 tuslar mana shu holatda. Hamma tarafi. Birorta joyda kraskasi yo petnasi yo hamma tomoniga javob beriladi degan mana balonlar ko'rinishi. Balonlari biroz charchaga mana almashtirish kerak, lekin hozircha yursa bo'ladi hamma tomon. Salon ichki ko'rinishini ko'rsatib o'taman. Mana Malibu rol o'rnatilgan hamma tomoniga Lacetti deb mana bunaqa yozuvlar bo'lgan. Star stoplari ham bor ekan. Mana audio sistemalar, ichi hol polilar hammasi ko'rinishi. Lyuk yo'q albatta. Zadniy kamera bormi? Yo'q, zadniy kamera yo'q. Orqa tomoni ham xuddi mana shu holatda ko'rinishi. Yog'ini ko'rsatib o'tamiz. Mana farola o'zini farasi lastini tabletka propan o'rnatilgan ekan i qolgan hamma tomoni normal. Ichirgan joylari yo'q bir joyda ham. Aytguncha mashinani hamma tomoni shumka qilingan ekan. Mana ochib yopib ko'rsataman. Mana ovozini eshitasizlar, shumka bo'lgan. Narxi 80 million dedingizlar? 80 million so'm narx qo'yishyapti. 71 millionga savdo bo'lgan, berishmagan. Undan oshsa 75 atrofida bo'lsa beriladi. Shundaymi aka? 75 atrofida bo'lsa beriladi. Sariosiyo tumanining avtomashinasi. Nomeringizni aytoring. 99 kodi bilan. 557 37 88 raqamlarga bog'lanishingiz mumkin. Variant parter faqat naqd. Faqat naqdga. Cobalt soraga obunachilarimiz uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiyadagi Cobalt avtomashinasi. Mana ko'rib turibsizlar, radiator panjaralariga yaltilab turadigan nafs nikllar o'rnatilgan. Nomeri qo'shib beriladimi, general davernes? Nomer generalni beriladimi? Nomerlarigacha generalni beriladi ekan. Rangi oq. Kraskasi qanday? Kraska demi, kraskalari toza. Balonlar ko'rib turibsizlar, 14likmi, 15likmi balon? 15lik balon o'rnatilgan, mana saka diskalari bilan birgalikda. Salon ichki ko'rinishini ko'rsatib o'taman. Salom mana ko'rib turibsizlar. Chexol polik hammasi qilingan. Hamma tomon. Audio sistemalar o'ziniki. Mana kaltizdamizga o'tsirib olamiz. Belarni bar bor, albatta orqa tomonlari hammasi mana shu holatda ko'rinishi. Probegal qancha ekan? 130 ming yurgan probeglar. Bu tomondan ko'rinishi. Orqani ochib o'ring bir iloji bo'lsa. Farola mana. Mers faro o'rnatilgan. Yo, bagaj deydi. Bo'ldi, ochib yuborsa. Faro metan qo'yilgan ekan. Zapaska bormi? Zapaska bor. Zapaska bor, beriladi, qo'shib beriladi, to'g'rimi? Uyda turibdi. Uyda turibdi, beriladi ekan zapaskalari mana. Hamma tomon ko'rinishi. Kraska yo'q dedingiz. Barter variant yo'q. Naqd, naqd qancha? 95 deymiz. Qanchada o'tsa o'zi? Dedingiz. 93 bo'lsa beramiz. 93 bo'lsa naqdga beriladi. Termiz mashinasi dedingizmi? Termiz mashinasi. Nomeringizni aytoring. 94 kodi bilan. 205 66 raqamlariga bog'lanishlaringiz mumkin. Qishloqdagilardan Damaslar qatorida ko'rsatishdan davom etamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Ko'rib turibsizlar, mana ko'rinishlari. Ichki salon ko'rinishini ko'rsatib o'taman. Oldi tarafdan ko'rinishi mana shu holatda. Probeglari 250 mingmi shuncha ekan. Hop. Polilar qilingan mana. Polilar ko'rib turibsizlar. Chexol mana bor. Normal chexol ham qilingan. Zapaskalar bu yoqda ekan. Turibdi orqaga parda taqilgan. Hop, mana bu yoqdan ko'rinishi. Yoqilg'ilarni hozir ko'raman. Zapaskalar edi aka. Yoqilsa metanmi? Metan. 65 talik? 65 talik. Kraskasi qanday aka?
somonda. Narx qancha bo'ladi? 46 deyapsan. 46 deyapsan. Savdosi qancha bo'ladi? 49. Qanchalar 40 dan o'tsa beraman dar. 40 dan o'tsa beraman. Qayerda mashinasi? Qazaroq Denov. Qazaroq Denov. Nomeringiz aytaring. 99 kodi bilan. 563 33 40. Barter variant faqat narx. Ha, rahmat aka. Damas so'raga obunachilarimiz uchun 1996-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Balonlari ko'rinishi mana shu holatda. Balonlari hali ancha ish beradi. Salon ichki ko'rinishini ko'rsatib o'taman. Salon ko'rinishi mana. Hava tomoni. Poligon mana normal. Chexollari mana bular normal turibdi chexollar. Koreyski variant 5 talik dedi-da korobka. 5 talik korobka. Probegi Probegi ko'rilmagan ekan, kroskasi bor ekan albatta. Mana ko'rib tursizlar, hozir bu yoqda yana bitta ko'rsataman, zo'rodan turib. Metanda yuradi, 65 talik metan gaz balonlari o'rnatilgan. Pastida mana bitta ko'rsatib o'tishga harakat qilaman hozir uni ham. Mana metan o'rnatilgan. Ko'rib tursizlar, mana shu avtomashina. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxini 28 million atrofida bo'lsa beraman deyapti. 25 millionga savdo bo'lgan, 25 millionga berilmagan Qumqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Nomeringizni aytoring amaki? 99. 99 kodi bilan. 558. 558. 94 77 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Barterga bormi? Yo'q. Variant yo'q. Faqat narx. Faqat narxga. Yaxshi holatdagi VAZ 2111 avtomashinasi. Mana ko'rib tursizlar, oldi tomondan ko'rinishi. Motor qismlarining ko'rinishini ko'rsatib o'taman mana. Motor qismlari hamma tomoni yangi bo'libdi. Akkumulyatorlari yangi holatda. Salon ichki ko'rinishini ko'rsataman. Undan avval balonlarni bilsizlar, balonlari mana ko'rib tursizlar, yangi balon turibdi. Salon ichki ko'rinishlari mana polik bo'lgan. Chexol polik hamma tomoni bo'lgan. Mana Pioner magnitofonlar o'rnatilgan. Mana bu yerda hamma tomon yangi turibdi avtomashina. Bundan tashqari barham mavjud. Hamma tomon patolog ko'rinishlari hamma tomonlar. Orqa tomonni ko'rinishini ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, orqa tomoni mana bu holatda. Mana alohida filtrlar qo'yilgan, kenot kolonkalar qo'yilgan. Yorib yoraman deb turibdi, muzikalar bilan qo'ysangiz ovozini chotga chiqarib beradi. Yopilishi mana. Chotga turibdi. Orqa tomon ko'rinishini mana ko'rib turibsizlar, metal o'rnatilgan. Mana ko'rinishi mana shu holatda turibdi avtomobil. Narx qancha aka? 35 million so'm narx qo'yishyapti. Qayer mashinasi? Denov shahrini o'zini mashinasi. Savdo bo'ldimi? 30 ga savdo bo'ldi. 30 ga berilmadi. 30 dan oshsa beriladi-ya. 30 dan oshsa. Variant barter yo'llari. Faqat narxga. Nomeringizni aytoring. 99 lik 577-97-97 raqamlariga bog'lanishlaringiz mumkin. Mana sotilgan avtomashinadan so'ragan obunachilarimizga 2014-yil o'zimi pochcham oldi. Mana sotib oldim. Qanchaga oldingiz? 75 ga bo'ldi. 2 pozitsiya. 2-chi pozitsiya. Kraska yo'qmi-da? Kraska hech qayerda yo'q mana. Hamma tomondan ko'rinishini ko'rsatib o'tay. Propandami, metandami? Metan. Meta o'rnatilgan. Rossiyadan Akmal degan Ahror degan bolalar oldi. Aha, Rossiyadan Akmal Ahror degan bolalar olgan ekan mana. Salon ichki ko'rinishini mana ko'rib turibsizlar. Mana. Salonlar hammasi o'ziniki. Probeg qancha? 51. 51 ming yurgan ekan hali avtomashina. Mana polik bor. Chexol yo'q ekan, chexol qilish kerak. Shunka bo'lganmi, bo'lmaganmi? Yo'q. Shunka qilinmagan. Mana ko'rib turibsizlar. 75 millionga ketdi mashina. Nexia 2 so'raga obunachilarimiz uchun 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Konditsioner bor, super konditsionermi? Super konditsioner, 1.5 motor. Ko'rib turibsizlar mana. Metanmi? Metan yuradi, benzin ham yuradi. Kraskasi qanday? 20% mi, foiz qanday? 10% kraskasi bor ekan. Balonlari ko'rinishi mana. Mana shu holatda. Balonlar hali yangidek turibdi, normal ish beradi. Salon ichki ko'rinishini ko'rsatib o'taman.
Salom, mana ko'rib tursizlar, polik bo'lgan, tayrin lelolan qilingan, chexol bo'lgan, audio sistemalar o'ziniki, qolgan hamma narsasi o'zini narsalari turibdi. Qolgan o'zgarishlar bo'lmagan. Xo'p. Qolgan orqa tomonini ham ko'rsatdim, shuni bilsang, mana bir ko'rsatib o'tdim, mana. Shunaqa holatda. Shunka bo'lmagan-a? Ha, shunka bo'lgan ekan avtomashina. Shunka bo'lgan mana ko'rinishi. Orqani endi ochib ko'rsataman bagajni ham. Orqa bagaj mana, metan o'rnatilgan, temir metan choklari. Mana choklari hech qayerda chirigan joyi yo'q. Zapaska balonlar normal ish beradi hali. Orqasini yopib qo'yaveramiz. Kraska yo'q dedi, hech qayerda. Narx qancha bo'ladi? 55 deb 50 bo'lsa kelishda bo'ladi. Barter variant faqat naftga. Qayerda mashinasi? Bandixon tumanining avtomashinasi. Nomeringiz aytoring aka? 99 kodi bilan. 016 87 83 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin.